Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan juda ham mazali ayni yozbop taom tayyorlaymiz. Tayyorlanishi juda ham oson. Baqlajonlarimizni katta-katta bo'laklarga bo'lib, sho'r suvda ozgina qoldirib, keyin qizigan yog'da tillarang bo'lgunicha qovurib olamiz. Quruq tovamizga kallaxni sog'lig'imiz uchun foydali bo'lgan eritilgan sariyog'dan solamiz. Hamda ustiga qiyma solib yaxshilab qovurib, mayda to'g'ralgan piyozni ham solib, qovurib dimlab qo'yamiz. Qiyma ozgina yumshagach, bolgarskiy solamiz, pomidor, tuz solib, 1-2 yana qovurishda davom etamiz. Hammasi yaxshi aralashgandan so'ng 5-6 dona chesnok qirg'ichdan chiqarib qovuramiz hamda ustiga baqlajonlarni solib, past olovga dimlashga qo'yib qo'yamiz. Bu orada guruchdan garnir tayyorlab olamiz. Quruq tovamizga toza eritilgan sariyog'imizdan solib, yuvilgan guruchlarni solib, 1-2 aylantirib qovurib olamiz. Ustiga ozgina tuz solamiz, yaxshilab aralashtirib suv solamiz. Guruchlarni ko'mguncha suv solib, olovini balandroq qilib, suvini tortguncha qopqog'i bilan dimlab qo'yamiz. Suvini tortgandan keyin yana bir marta aralashtirib, yana 5 minutga qoldirib, keyin dimlab qo'yamiz. Qiymali baqlajonimizni ham yaxshilab bir marta aralashtirib olamiz. Dimlanib pishgan guruchimizni ham piyolaga yoki stakanchiklarga solib, likopchalarimizga chiroyli qilib qo'yib olamiz va yoniga qiymali baqlajon bilan tortamiz. Juda ham mazali bo'ladi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Ustini xohishga ko'ra ko'katlar bilan bezatsanglar bo'ladi. Yoqimli ishtaha.